Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Men Jizzax Politexnika instituti, qishloq xo'jalik mahsulotlarini qayta ishlash kafedrasi katta o'qituvchisi Islom Ismoilov ustozimiz bo'lgan. Bugungi o'tiladigan fanimiz deyin nomi chorvachilik va ipakchilik fani bo'lib, ipak qurti seleksiyasi urug'chiligi mavzusi to'g'risida biz gap olib boramiz. Reja bo'yicha birinchi ipak qurti seleksiyasi, ikkinchi ipak qurti urug'chiligi. Bizga ma'lumki, dunyoda ipakchilik bilan shug'ullanayotgan rivojlangan davlatlarda tut ipakli urug'ini tayyorlashning yangi texnologiyalari, O'zbekistonda urug'chilik korxonalarida ipak tayyorlash, ya'ni tut ipakli naslchiligi, tut ipakli naslchilik ishi yangi yaratilgan duragaylarni tashkil etuvchi komponentlarni boshlang'ich tuxum quymalardan elektr urug'larni tayyorlash jarayoni tushuniladi. Bu ishda ilmiy tadqiqot instituti zotlarni sinash tarmog'i va naslchilik va urug'chilik korxonalari ishtirok etadilar. Ularni bajaradigan ishlar sxemasi quyidagi jarayonda ko'rsatilgan. Birinchi, jarayonda ishtirok etuvchilar. Ikkinchi, vazifalari va ijrochilari. Ya'ni jarayonda ishtirok etuvchilar seleksiya ishlari. Ularning vazifalarida bu seleksiya ishlari shug'ullanadigan mutaxassislar vazifalari, ya'ni yangi ipak qurti zotlarini yaratish hamda uni ijrochilari ilmiy tadqiqot institutlari va stansiyalarda amalga oshirishdir. Ikkinchi, zotlarni sinash tizimi, sinovdan o'tkazish va rayonlashtirish. Qishloq xo'jaligini sinov tayyorlashdan keyin biz bilamizki, respublikamizda O'zbekiston Respublikasi Qishloq xo'jaligi vazirligi boshlab qishloq xo'jalik ekinlari va zotlarni navlarini ishlab davlat navsinash komissiyasi mavjud. Bu navsinash, ya'ni ekinlar va zotlar navsinash davlat komissiyasi ixtiyorida bu tut ipak qurtini yangi navlarini va tut ipak qurti uchun asosiy oziqa bo'ladigan ipak qurti tut daraxtlarini sinash ishlari amalga oshiriladi. Ya'ni bu tashkilotning asosiy vazifasi respublikada bu tut ipak qurti seleksiyasi urug'chilik bilan shug'ullanadigan jumladan Toshkent davlat agrar universitetida bu universitetda tutchilik va ipakchilik fakulteti mavjud bo'lib, bu yerda respublikamizda yaratiladigan tut ipak qurti zotlar yangi navlari ham va tut ipak qurti uchun oziqa lozim bo'lgan tut ipak qurtini yetishtirish bo'yicha amalga oshiriladi. Davlat navsinash komissiyasi ixtiyorida 3 yildan 5 yil davomida navsinash ishlari amalga oshiriladi. Bu navsinash ishlari amalga oshirish jarayonida, ya'ni zotlarni sinash tizimi, sinovdan o'tkazish va rayonlashtirish, qishloq xo'jalik ekinlarini sinash davlat komissiyasi 3-5 yilgacha sinov o'tkaziladi va bu jarayonda respublikadagi 12 viloyatdagi barcha davlat navsinash uchastkalarida amalga oshirilgan ishlarni natijasi tahlil qilinib, standart navlarga nisbatan yuqori va sifatli bo'lgan tut ipak qurti zotlari davlat navsinash komissiyasidan rayonlashtirishga tavsiya etiladi. Va biror natijada bu har bir, misol uchun Jizzax viloyati uchun, Surxondaryo viloyati uchun yoki boshqa viloyatlar uchun mos navlar tanlanib, yozoqlar tanlanib, ekish uchun tut plantatsiyalar ko'chatlar tavsiya etiladi va elita ipak qurti urug'lari tayyorlab beriladi. Bundan tashqari kapalaklarning juftlashishi va urg'ochi kapalakning tuxum tashlash jarayoni mana shu nimada ta'sir etilgan. Naslchilik ishlarining asosiy vazifalari quyidagilardan iborat. Ipak qurti zotlarining hayotchanligini oshirish, ya'ni biz bilamizki, ipak qurtini boqish jarayoni may oyining 5-sidan o'rtacha hisoblasak 25-30 kun davom etadi. Bu jarayonda biz, ya'ni hayotchanligini oshirish, ya'ni kasallikka chidamli navlar, zotlar yaratish, serqosi navlar yaratishdan iborat. Ikkinchi, ipak qurti mahsuldorligini oshirish. Uchinchi, xom ipak chiqishini oshirish. Va to'rtinchi, zotlar populyatsiyasini turli nuqsonlardan va pillan noqish tovlanuvchanlik xususiyatlaridan tozalash. Zotlar bilan naslchilik ishlari naslchilik stansiyalarida olib boriladi. Ularning oxirgi mahsuloti elita ipak qurtlari hisoblanadi. Ya'ni elita ipak qurtlari degani bu
Pay kurtlar degani, ya'ni super elitadan keyingi ikkinchi ruhini, ya'ni eng toza, eng sifatli kasalliklarga chidamli elita ruh nasibalari. Respublikamizda nasilchilik va ruhshunoslik korxonalari quyidagi nasilchilik va ruhshunoslik korxonalari jumladan respublikamizda Samarqand, birinchi Samarqand nasilchilik birlar ruhshunoslik stansiyasi, ikkinchi Mastura Nur MCC nasilchilik korxonasi, Farg'ona vodiysida, ayniqsa Farg'ona birlar nasilchilik mas'uliyati cheklangan jamiyati nasilchilik korxonasi hamda to'rtinchi Andijon nasilli ipakchilik stansiyasi shug'ullanadi. Bu korxonalar respublikada 4 ta korxona, respublikaning hamma viloyatlariga mos, ya'ni davlat sinovidan o'tgan kasalliklarga chidamli, yuqori hosilli, yuqori tola beradigan ipak kurtlarini tavsiya etadi va urug'larni tayyorlab respublika viloyatlariga tarqatib beradi. Nasilchilik korxonalarida quyidagi urug'lar tayyorlanadi. Birinchi, oilalar pitomligi uchun seleksion urug'lar, ikkinchi dastlab ko'paytirish urug'lar, uchinchi super elita urug'lar va to'rtinchi elita urug'lar. Nasilchilik korxonasida mavjud sexlar, oilalar pitomligi dastlab ko'paytirish sexi, super elita sexi, elita sexi, mikroskopik tekshiruv sexi va texnologik kursatda aniqlash laboratoriyasi mavjud. Oilalar pitomligida amalga oshiriladigan ishlar. Ya'ni birinchi, yangi zotning boshlang'ich oilalarini originatordan qabul qilib oladi. Ya'ni originator deganimiz urug'chilik bilan shug'ullanadigan nasilchilik stansiyalari hisoblanadi. Ular originator bo'lib 100 ta 200 ta oila. Ikkinchi oilalar inkubatsiya qilib, eng yuqori jonlanish potensialiga ega bo'lgan 150 ta oila qurt boqishga olinadi. Uchinchi oilalar aloqada bir xil gigatermik va oziqlanish sharoitlari bo'lib, rivojlanishda ortada qolgan oilalar brakovka. Ya'ni brakovka degani bu sifatsiz narsa bo'lib, brak qilinadi. Ya'ni bu urug'lari yo'q qilinadi. Birinchi sutkada qo'yilgan tuxumlar olinadi. Eng yuqori ko'rsatkichga bo'lgan oilalar, oilalar patronaj qilinadi. Har bir oilada 25 ta birlar namunalari olinib, texnologik ko'rsatkichlar aniqlanadi. Dastlabki ko'paytirish bosqich uchun hayotchanligi 90%dan kam bo'lmagan oilalar qoldiriladi. Keyingi oilalar pitomligida keyingi yilda boqishga eng yaxshi oilalardan 10 ta otalik va onalik jinsli pillarga olib alohida papirlash qilinadi. Har bir nasilchilik korxonasida oilalar pitomligi oilalarning 3dan 2 qismi shu korxonaniki. Va 3dan 1 qismi boshqa stansiyalarda olinishi lozim. Dastlabki ko'paytirish sexidagi amalga oshiriladigan ishlar quyidagilardan biri. Oilalar pitomligida tayyorlangan bir-biriga yaqin oilalardan olingan urug'lar partiyalarga birlashtiriladi. Partiyalardan nasilli qurtlar alohida boqilib, har bir partiya uchun bunda mahsuldorlik ko'rsatkichlari aniqlanadi. Nasl uchun 40% intensivlikda pillar tanlanadi. Bu eng hayotchan mahsuldor partiyalar o'zaro chaqishtirib, super elita urug'lar tayyorlanadi. Super elita tuxumlarni tayyorlash jarayoni quyidagicha amalga oshiriladi. Birinchi, super elita urug'lar tayyorlashda tanlangan tanlash jadvalining 40-50%dan oshmasligi lozim. Har bir partiyadan mayda donator pillalar tovlanishlardan va turli husonlardan, ya'ni o'tkir tubli buyraksimon, sharsimon, asmetik atlasli olib pillalar nasl uchun tanlanadi. Ya'ni bu degani davlat standartiga mos bo'ladigan pilla urug'lari alohida tanlab olinadi nasilchilik. Kasallik foizi 5%dan yuqori bo'lgan partiyalar nasl uchun olinmaydi, ya'ni brak qilinadi. Elita urug'lar tayyorlash, ya'ni super elita urug'idan keyingi olinadigan urug'li jarayonni elita deb aytiladi. Elita ikkinchi etap, ya'ni ikkinchi reproduksiya. Har bir zot bo'yicha tuxumlardan chiqqan qurtlar ishtirok etadi. Elita qurtlari boqiladi. Super elita urug'lari jonlanishi 92%dan kam bo'lmasligi talab etiladi. Super elita boshqa inkubatsiya urug'lar 25%dan rezerv bilan ko'p qo'yiladi. Ya'ni sababi chunki har xil kasalliklar, boshqa bir jarayonlar natijasida misol uchun tarqatilgandan keyin ham, misol uchun deylik
Nimasan bo'lsa, albatta rezerv safdan qaytadan boqish uchun bizda imkoniyat yoki hozir ham hozir bitamiz, mana shu 25 foiz rezerv saqlanadi. Tuxumlar jonlanishi uchun 10 foiz ko'plar rivojlanishi va mikroskopik ishlar natijasida 15 foiz ko'plar brakovka qilishi mumkin. Ya'ni sifatsizlari talabga joylangan ko'plar brakovkalarga tashlab yuboriladi. Xuddi bog'ochlarga tashlab 2-3 ta chiqar ko'plar tarqatilishi. Har yoshlar bir quti qurt hisoblab 30-40 tonadan qurtlar olinib, mikroskopik tekshiruv olib boriladi. Agar fibrina va yadro polidroid kasalliklari aniqlansa, karantinga qo'yilib, pillalarni pillaxonaga topshiriladi. Bir xo'jalikda 2 va undan ortiq zotlar boqilishiga yo'l qo'yilmaydi. Sababi chunki 2 va undan ortiq ipak qurti boqilgan taqdirda har xil kasalliklar sodir bo'lishi mumkin. Nasillik pillalar, nasillik stansiyasiga keltirilganda har bir marta uchun 200 dollardan pilla namunasi olinadi va laboratoriya tahlilida o'tkaziladi. Pilla qurtini tarqatish jarayonida o'rtacha 1 korobka qurt urug'ining og'irligi 21-24 grammgacha bo'lishi tavsiya etiladi. Tuxum qo'yganlar dastlabki saralash va mikroskopik tekshiruv. Bu jarayonda kafolatlar tuxum qo'ygandan so'ng 30-40 kun o'tib dastlabki saralash o'tkaziladi. Urug'larni tayyorlash metodlari industrial metod. Ikkinchi sellular metod, uchinchi biologik metod. To'rtinchi 50 va 100 tadan kapalaklarni izolyatsiya qilish metodi va beshinchi 5 undadan izolyatsiya qilish metodi. E'tiboringizga rahmat.